Essalamu aleyküm əziz yurtdaşlar. Ürgənc şəhər mərkəzində, Kalk mərkəzində, Dehqan bazarının yanında, Köhnə tunelinin yanında 5 qavatlı kerpiçdən qurulan domumuzun 4-cü qavatında 3 xana arzan narxda срочный satmaq qoyuldu yurtdaşlar. Stəkan qismindən danışıb çıxamız. 3 xanadan tashqari içində dalanın местоsi var. Yanında 2 metr 6 metrlik veranda. Yanımız zal, yanımız katta спальня, yan tarafimiz спальня. Освещать qo'yib turgan yurtdoshlar. Oyoq teglarimiz pol. Hamma yeri bu yerni topchan qilib o'tiradigan место qilib qo'yib turgan yurtdoshlar. Bu yon tarafimizda санузел lari, hojatxonasi, vannaxonasi, parasola qo'yilgan, suv, gaz, светlardan muammo yo'q, maktab bog'chalardan ham, marshrutlardan ham muammo yo'q yurtdoshlar. Yo'lni ustida. Bu yerimiz спальня. Отопление sine ega. Bu yerimiz zal. Yan tarafimiz balkon. Domimiz g'ishtdan qurilgan, Dehqon bozorni manglayida. Bu yon tarafimizda inchini кладовка qo'yibdilar. Местоsi bor ekan. Yurtdoshlar, bahosina keladigan bo'lsak, 430 million so'm. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, ishlaringizga omad.